Ota, siz ketgan kecha uy jimib qolgandi. Onam yig'isini bizdan yashirgandi. Qorong'u tonglar guvoh bo'lgan yelkangizdagi og'ir dardlarga. Bir-biridan undi bosh egdingiz begona yurtning sovuq joylariga. Muzlagan qo'llar titrar edi temir devorlar orasida, ammo yuragingiz yonar edi farzand degan birgina so'zga. Har safar qo'ng'iroq qilganingizda yaxshiman bo'lam derdingiz kulib, lekin ovozingiz o'rtida ota sog'inch yig'lardi sekin bo'g'ilib. Musofir otam, siz tirik armon, kulgingiz o'rtida yashirin bo'ron. Bizning baxtimiz deb uzoqlarda yoshligingiz bo'ldi xazon. Musofir otam, ko'zlari namim, hech kim bilmagan siniq qalbim. Uyga qaytaman degan umidda kun sanab yashagan mehribonim. Bayram kelardi sizsiz uyga, stol boshida joyingiz bo'sh. Onam esa deraza tomon termulib yig'lar edi jimjit. Men esa kichik bola bo'lib nega otam yo'q deb tushunmasdim. Endi ulg'ayib anglayapman, siz biz uchun yonib yashapsiz. Sovuq yotoq begona shahar qanchalar qiynagan yuragingizni, ammo biror kun aytmadingiz charchadim degan birgina so'zni. Erkak yig'lamaydi deyishadi, lekin ota yuragi qon yig'lar ekan. Farzandim toq bo'lsin degan inson o'z baxtidan voz kechar ekan. Musofir otam, siz buyuk inson, biz uchun kurashgan chin qahramon. Men sizni endi yurakdan bildim, siz oddiy emas, fidoy otam. Agar bir kun bag'ingiz kuchsam, ko'z yoshimni yashira olmasman. Chunki men bu dunyoda ota sizdek insonni topa olmasman.